Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda O'zbekistonda Sputnik 5 vaksinasini qo'llashga ruxsat berildi. 2020 yilda korrupsiya va jinoyat sodir etgan mansabdorlar soni ochiqlandi. Samarqandda xorijlik fuqarodan tovlamachilik yo'li bilan 20 ming dollar olmoqchi bo'lgan shaxs ushlandi. Toshkentda BMW yo'l chetida to'xtab turgan yuk mashinasiga urildi. 2 kishi vafot etdi. Oxak ishlab chiqarish sexi 1.4 milliard so'mlik tabiiy gazdan noqonuniy foydalangani aniqlandi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Profi Education. Biz bilan tez va sifatli o'rganing. Rossiyaning Gamaleya ilmiy tadqiqot markazi tomonidan ishlab chiqilgan Sputnik 5 vaksinasi 3-chi bosqich klinik sinovlari natijalari asosida O'zbekistonda sertifikatlashtirilgan holda ommaviy qo'llash jarayoniga ruxsat etildi. Bu haqda maxsus komissiya yig'ilishida ma'lum qilindi. Qayd etilishicha, vaksina 3-chi bosqich sinovlaridan keyin ma'qullangan. Bugungi kunda ushbu vaksinadan 1 million doza xarid qilish yuzasidan amaliy choralar ko'rilmoqda, deyiladi xabarda. Eslatib o'tamiz, Rossiya vaksinasini sertifikatlashtirish jarayoni 11 fevral kuni Rossiya vaksinasi ishlab chiqaruvchilardan zarur materiallar, xususan vaksinaning klinik sinovlarining 3-chi bosqichi natijalari olingandan so'ng boshlangandi. Bundan avvalroq O'zbekistonda koronavirusga qarshi birinchi navbatda emlanadigan fuqarolar soni 4 milliondan ortiqni tashkil etishi xabar qilingandi. Kecha 16 fevral kuni Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida prokuratura organlari tomonidan 2020 yilda amalga oshirilgan ishlar yuzasidan brifing bo'lib o'tdi. Prokuratura organlari tomonidan 2020 yilda tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash va ularning faoliyatiga to'siq bo'layotgan omillarni bartaraf etish maqsadida 23 mingdan ortiq tadbirkor va investorlarga yer maydoni va bino ajratilishi, kommunikatsiya tarmoqlariga ulanishi hamda litsenziya va ruxsatnomalar berilishida ko'mak ko'rsatilgan. Tadbirkorlar huquqini buzish holatlari bo'yicha 817 nafar mas'ul shaxs intizomiy va ma'muriy javobgarlikka tortilgan, 353 ta noqonuniy hujjatga protest keltirilgan. Sudlarga 21.8 milliard so'mlik 451 ta da'vo arizasi kiritilib, 5206 nafar tadbirkorlarning buzilgan huquqi tiklangan. Ma'lum qilinishicha, 2020 yilda korrupsiya va jinoyat sodir etgan 1723 nafar mansabdor shaxs jinoiy javobgarlikka tortilgan. 2020 yilda prokuratura organlariga kelib tushgan 403019 ta murojaatning 214610 tasi bevosita prokuratura organlarida ko'rib chiqilib, 202105 nafar fuqaro qabul qilingani aytiladi. Murojaatlarni ko'rib chiqish natijalari bo'yicha 19.1 milliard so'mlik ish haqqi, pensiya, aliment va boshqa to'lovlarni olishda amaliy yordam ko'rsatilgan. Bundan tashqari, qonunchilik tashabbusi huquqini amalga oshirish borasida Bosh prokuratura tomonidan 57 ta qonun hujjati loyihalari ishlab chiqilib, 11 tasi qabul qilingan. Samarqandda birlashgan arab amirliklari fuqarosi bo'lgan shaxsdan tovlamachilik yo'li bilan 20 ming AQSh dollari olmoqchi bo'lgan shaxs ushlandi. Bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati xabar bermoqda. Xabarda ma'lum qilinishicha, 2021 yil 16 fevral kuni Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasiga birlashgan arab amirligi fuqarosi bo'lgan shaxs murojaat qilib, Samarqand shahrida yashovchi ayol tanishi uning qo'l telefonida bo'lgan shaxsiy video va fotosuratlarni ijtimoiy tarmoqlarda tarqatish bilan qo'rqitib, ularni tarqatmaslik evaziga 20 ming AQSh dollari talab qilayotganini bildirib, tovlamachilikka nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Ta'kidlanishicha, Birlashgan Arab Amirligi fuqarosi bo'lgan shaxsning murojaati bo'yicha 16 fevral kuni Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi hamda Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyati boshqarmasi xodimlari hamkorligida tezkor tadbir o'tkazilgan. Tadbirda 1994 yilda tug'ilgan Samarqand shahar Rudaki ko'chasida yashovchi fuqaro ariza muallifidan 20 ming AQSh dollari miqdoridagi pullarni tovlamachilik yo'li bilan olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlanib hujjatlashtirilgan. Qayd etilishicha, mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 165-chi moddasi 3-chi qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Joriy yilning 16 fevral kuni soat 22:45 Toshkent shahar Uchtepa tumani 24-chi mavze hududida joylashgan Maqsad kafesi qarshisida 1986 yilda tug'ilgan haydovchi BMW rusumli avtomobilda harakatlanayotib boshqaruvni yo'qotgan va 1971 yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvida bo'lgan yo'l chetida to'xtab turgan Isuzu rusumli yuk avtomobiliga urilib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi axborot xizmati xabariga ko'ra, to'qnashuv natijasida
natijasida BMW rusumli avtomobil haydovchisi tan jarohati bilan shifoxonaga yotqizilgan. Ushbu avtomobil yo'lovchilari 1990-yilda tug'ilgan fuqaro shifoxonaga olib ketilayotganda 1994-yilda tug'ilgan fuqaro hodisa joyida vafot etgan. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Joriy yilning 15-fevral kunidan 16-fevral kuniga o'tar kechasi hudud gaz Xorazm gaz ta'minoti filialining moddiy resurslardan oqilona foydalanish va korrupsiyaga qarshi siyosatni amalga oshirish bo'limi davlat xavfsizlik xizmatining Xorazm viloyati boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda Urganch tumanida tabiiy gazdan noqonuniy foydalanish holatlarini aniqlash bo'yicha reyd tadbirlari o'tkazdi. Tekshiruv davomida Urganch tumanining Begovot qishlog'i Qo'ng'irot mahallasida joylashgan ohak ishlab chiqarish sexida yashirin yo'llar bilan tabiiy gaz hisoblagichsiz yuqori bosimli gaz tarmoqiga D50 mm bo'lgan polietilen quvur yordamida noqonuniy ulanib, 10 dona qo'lbola yondirgichdan foydalangan holda ohak pishirilayotganligi aniqlandi. Ushbu ohak ishlab chiqarish sexi 2020-yilning qish mavsumida kafolatlanmagan iste'molchi sifatida tabiiy gaz ta'minotidan uzilgan. Hozirda mazkur iste'molchi tabiiy gaz tarmog'idan ajratilgan. Hisob-kitoblarga ko'ra, gaz ta'minoti tashkilotiga yetkazilgan zarar miqdori 1.4 milliard so'mni tashkil etdi, deyiladi hudud gaz Xorazm matbuot xizmati xabarda. Siz Human News axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi bilan tanishdingiz.